Assalomu alaykum, hurmatli qadrdon do'stlarim. Yana psixologist, psixoterapevt Zebin Sohmedovaman. Bu safar dunyoda shov-shuv bo'lgan bir ma'lumot haqida suhbatlashamiz. Albatta, koronavirus haqida. Koronavirus Xitoyni changallab olgan, insonlarni ichiga g'ulg'ula solgan. Farzandlarini mahkam bag'riga bosishga majbur qilgan. Ekonomikasini has to'xtab tur deyishga majbur qilgan bir hodisadir. Koronavirus bu o'sha o'z nomi bilan aytgandek virus kasallik bo'lib, u hayvonlarni go'shtini xom shaklda yeyish orqali insonlarga yuqadi. Aslida bu virus o'sha parrandalardan yuqqan virus hisoblanadi. Parrandalar kasalligi insonlarga yuqmaydi, ammo uning shunday shtamlari paydo bo'ladiki, u mutatsiyaga ega bo'lib va insonlarga quyidagi yo'llar bilan kirib keladi. Oxirigacha pishirilmagan ovqatlar va bu ovqatlarga solingan parranda, darranda go'shtlari, egzotik go'shtlar va go'shtli mahsulotlardan ham inson organizmiga yuqib kelishi mumkin. Odamdan odamga yuqish xavfi ham bor va bu yuqori. Ammo odamdan odamga yuqish xavfi quyidagi holatlarda ro'y beradi. Bu virusni boshqa insonga yuqishi uchun klimat o'sha nam bo'lishi lozim. Bizning O'zbekiston klimati esa, ya'ni ob-havosi, o'sha quyoshlilik darajasi bu virusni uzoq muddat yashamasligiga sababchidir. Shunda ham bo'lsa, Xitoy bilan bog'liq har bir hodisa buyum shu millat vakilligiga bo'lgan insonlar qarashi koronavirusni eslatmoqda. Bu har doim ham to'g'ri emas. Va koronavirus tarqalmagan joylardagi, hududlardagi, davlatlardagi odamlar ham endi vahimaga tushib qolishdi. Psixologik vahima odamlarni qo'rqishga majbur qilyapti. Endi mening farzandim Xitoyda o'qiyapti. Endi nima qilaman? Men Xitoyga borib kelgandim. Endi nima qilaman? Men o'sha kasal chet davlatdagi insonlar bilan ko'rishgandim. Yoki qancha samolyotlar har xil odamlar tashib kelyapti. Ular bizga o'sha koronavirusni olib kelsa-chi degan juda katta shov-shuvli insonlarni ichidagi psixoz, massiv psixoz deymiz, holati ham paydo bo'lish ehtimoldan xoli emas. Psixolog sifatida nima degan bo'lardim? Albatta, o'sha virusni shtammi bu gal qandaydir bir og'irroq keldi. Koronavirus oldin ham bo'lgan, nasib mana shu epidemiyasi yo'qolsa, u yana koronavirus bo'lib umrguzonlik qilaveradi. Faqat uni insonlarga epidemiya holatiga kiruvchi shtammlari to'xtatilsa va o'sha holatdan chiqib ketsak, immunitet organizmimizda hosil bo'lsa kifoya. Nima qilish kerak? Ehtiyot choralari har doimgidek oddiy va qulay. Shilliq qavatlar, burun, og'iz, shilliq qavatlari jarohatlanmagan va toza bo'lishi kerak. Jarohatlangan og'iz bo'shlig'i, shilliq qavati, burun bo'shlig'i va shilliq qavatidagi jarohatlar bo'lsa, albatta har doim
maska taqib yurishni tavsiya beraman. Maska taqish kimlarga kerak? Jarohat, o'sha shilliq qavatdagi jarohat bo'lmasa ham maska taqish kerak va shart. Qo'lni kuniga bir necha marta yuvish shart. Va burun, og'iz, ko'z shilliq qavatlariga ko'z bilan ko'p muloqot qilish, silash, sipash, tanash, qashlash mumkin emas. Kasallikka chalinuvchi, chalinishga ehtimoli bor insonlar. Ular og'ir operatsiya o'tkazgan, kam qon insonlar, boshqa infeksion kasalliklar bilan og'rigan insonlar, organizmida qandaydir xurujli va davomli kasalliklari bor, organizmi biroz kasallikdan charchash holatiga kelgan insonlar ham koronavirusga yuqishiga organizmida qandaydir bir kuchli to'sqinligidan darak beradi. Bundan tashqari insonlarni uzoq vaqt och bo'lish ham, ya'ni sillas qurish organizmda yetarli virus bilan kurashga yetarli muhit kuch paydo qilmaydi. Shuning uchun mana shu holatda oilangiz siz chiroyli o'tib olishingiz uchun bir necha shartlarni amalga oshirishingiz kerak. Farzandlaringizni maktabga jo'natganda ularda har doim maska taqilgan bo'lishi shart. Ko'p odamlar yig'ilgan joylarga borilganda ham maskada oborganingiz ma'qulroq. Isitmasi chiqqish holatlarida alohida e'tibor berishingizni so'rayman. Isitmasi chiqqan bemorlar bilan muloqot qilganda so'ng alohida e'tibor berib kuzatuvga olish kerakligini aytib o'taman. Bizning O'zbekistonimiz tinch va farovon. Siz va sizning oilangiz tinch bo'lishi uchun bitta kuchli shart bor. Avvalo siz psixologik yengillik. Koronavirusdan qo'rqish kerak emas. Bu bizning ob-havoga chidamsiz bo'lgan virus hisoblanadi. Xuddi boshqa gripp kasalliklariga o'xshab, tez o'tib ketadi va yengil o'tib ketishi mumkin agar yuqqan taqdirda ham. Ammo bizga hali kirib kelgani yo'q va kirib kelmasligi uchun barcha shart-sharoitlar qilingan va O'zbekistonga kirib kelmasligini oldi olingan. Hurmatli aziz do'stlarim, koronavirus sizni ko'ningizni g'ash qilishiga, farzandlaringizni sog'ligidan, o'zingizni sog'ligingizdan qo'rqishga olib kelmaydi. Agar siz yuqorida aytib o'tilgan shartlarni aniq bajarsangiz.